Tez ko'rinadigan xush xabar. O'zbekistonda kasallik avj olmoqda. Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Video ostida bir dona like bosib, yaqinlaringizni ham xabardor qilib, ularga ham yuborib qo'yishni unutmang. Ulamolar aytishlaricha eng afzal hadya hayitda qilingan hadiyadir. Azizlar, Qurbon hayit ayyomida ota-ona yaqinlaringizga islomiy Qur'on kitobi naborlarini hadya qiling. Albatta, ishlarimiz yurishi va jannat ularning oyoqlari ostidadir. Buyurtma berish uchun ekranlaringizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Qurbon hayiti savoblaridan bebahra qolmang. 2022 yil 1-iyul holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 240945 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatlarining 6 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida, 5 nafari Andijon viloyatida, 5 nafari Buxoro viloyatida, 7 nafari Jizzax viloyatida, 5 nafari Qashqadaryo viloyatida, 6 nafari Navoiy viloyatida, 7 nafari Namangan viloyatida, 6 nafari Samarqand viloyatida, 3 nafari Sirdaryo viloyatida va 7 nafar Farg'ona viloyatida. Toshkent viloyatida 19 nafar. Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lgani sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Kecha kun davomida Jizzax viloyatida 14 nafar, Navoiy viloyatida 3 nafar, Namangan viloyatida 4 nafar. Toshkent shahrida 23 nafar bemor tuzalib, kasallikdan sog'ayganlar jami 238143 nafarga yetdi va sog'ayish ko'rsatkichi 99% ni tashkil etmoqda, deyiladi Daryo.uz xabarida.